Qo'y, mol, tovuq, hammasi bor. Yo, qani hamma sigirlari yig'ilamiz, shaqatini birga, как qo'y kabi talat qilamizmi? Hamma mol kabi tomosha qilib, jimgina qo'y kabi jim o'tiramiz hamida. A u masofasi uzoq, qo'yadi tuzoq, sevgi muhabbat degandek his qilasizlarmi? Ay, sigirlar, o'lmanglar, joninglar sog' bo'lsin, katta kattarog'idan talat qilasizlarmi? Da, nima gap endi, bo'lyaptimi sut qali? Sigirlarniki kelyaptimi? Sekin asta hammasi yig'ilyaptimi? Ko'ngildagidagidek bo'lyaptimi da? Sekin asta o'tamiz дальше, без фальши, nima edi? Qo'ymadi da. Sigir qilgandan keyin qo'y darajasiga tushasizlar. Hatto bu meni tag'in mandandi, beradi dam ritmdandi. Bozordan qo'cha demasa ko'pchilikni maza beradigan dam bu ritmdan, go'zalim. Xafa bo'lish yo'q, lekin bo'pti. Da, hammasi по факту разнести qilamiz. Sigirlar mu deb qo'yamiz. Hamma yig'iladi shu yerda. Da, qo'ylar. Nima gap, qalay bo'lyapti da? Sekin asta ey shahar manga man bilaman sani makringni. Ayol makri 40 tuyaga o'z. Qani birinchisini sizlarmidi? Yaxshiyam qo'shmadi tuyani. Bo'lmasa 40 ta tuyani taxlab qo'yardi efirida. Nima qilamiz endi, qani davom sekin lavlanib.